Ha, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilari hamda Husn Do'st kanali ashaddiy muxlislari e'tiboriga, mana bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Optim Stanka bozoridan trikota ishlab chiqarish tovarlar bozoridan chiroyli qilib narx-navolarni tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Videolarimizda kamchilik va xatolar uchun oldindan uzr so'raymiz. Qani bo'lmasa o'z syomkalarimizni boshladik. Kommentariyada o'z izohlaringni qoldirasizlar degan umiddamiz. O'ta ko'p tovarlar, endi sekin narxlarni chiroyli qilib olib berishga harakat qilamiz. Bozor o'ta. Uchdan chala qanchadan ekan olib? 5000dan. 5000 so'mdan ekan. Bir stakan semchigan puliga uchdancha bor ekan. Bular qanchadan? 3500. Boplarimiz 3500 so'mdan ishdan bor ekan. Bular qanchadan? 16000 so'm ekan. 10000 so'm, 12000 so'm, 8000 so'm. Bular qanchadan ekan opa? 21000. Qachka narx, ha? Yaxshi, mana momo xushmayman. Mayli, bozoringizga. Mayli, bozoringizga. Adyalmi? Yosh bolalar kelgan deysizki. Bir kishilik qanchadan bular? 75000 so'm ekan. Endi o'zing chiqib qolmasin debsan, chekkasi nima qilyapsan? Yaxshi, 75. Mana bu pachkadagi narsami shu? A bu bular qanaqa? 120000 so'm ekan. Mana narsada 120000 so'm. Yaxshi, mayli bozoringizga. Ko'p, ko'p, o'ta ko'p. Asar turibmiz ko'p. Mana o'zi bu tarafga ham ichkari ham ko'p ketib qoldi. Bular qanchadan ekan oyoq kiyimlar? Optim narxi 50000. Necha yoshga tushyapti bular? 36 dan 40 gacha razmerlari bor ekan. Yaxshi, zo'r. Dastavkaga so'rasa chiqarib berasizlarmi? O'sha pulini to'laysiz, siz pulini to'lamasa chiqarmaysiz-ku. Zo'r. Telefon nomeringiz? 99lik 910 67 40. Aloqaga chiqib olasizlar. Mana shu tovardan. Optim narxlari. Kamchiliklar bor. Yaxshi, qanchadan ekan bular? Bular 60000 berdik. Aha. 75000. Aha. Bular 40000, 65000, 70000 so'm. Aloqa uchun telefon nomerimiz. 75000, 60000 adashtirib olasiz. Buni qancha? 35000. Aka, nomeringiz? 90lik 211 03 93. Aloqaga chiqib olasiz. Mayli aka, bozoringiz. Ha. Qaysi birini olishni ham bilmay qolasan, endi xalq uchun katta katta ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, assortimentimiz nechta qoldi o'zi? Qanchasi qoldi? Mana bu nachosli tepapas. Spartikamiz bor, necha yoshga tushar ekan? 5-6 yoshga tushadi. Bu kashmirimizchi? Kashmirlar bu kichkina razmerli. Kichkina razmerli. Katta razmerlari 6-7 yoshga tushadi. 6-7 yoshga tushadi, ha?
narxlari qanaqa bo'ladi? Narxlari bulardan onu bunlar 23 ming deb beryapti. Buni? Ha. 23 ming so'm. Kashmir su. Kashmirni 40 ming deb beryapti. Kashmirni 40 ming deb beryapti. 40 ming deb beryapti. Zo'r. Aloqa uchun telefon nomerim 94lik 445 445 2218 2218 aloqaga chiqib olasiz. Arzon narsalar bizda, men ishtanchilardan ham 8 ming ham berdik Kashmir ishtanchilarini. Aha. Eng arzon narsalar bizdagi ko'rasizlar. Yaxshi, zo'r. Maylaka bozoringiz bersin. Ha, ha. Setekan olmoqchi. Yo'q. Setekan. Endi. Men kamchiliklari ko'p edi, unda reklama qilib bizvarmi? Ha, bo'ldi. Zaka, hurmatli obunachilar, navbatdagi tovarlarimiz, futbolkalarimiz bor, detski, yana kapishonkalisi bor, kapishonkasiz bor. Har xil tovarlarimiz. Nachos bular, ha? Nachos. Nachos narsalarimiz. Ukam, bular narxi qanaqa endi, necha yoshga tushyapti? Bular 5 yosh, 6 yoshga tushadi, narxi 12 ming. 12 ming so'm, ha? Hammasi bir xil narxmi, ya? Munolari arzonroq. Qancha? Bular 11 ming. Bu kapishonkalarimiz 11 ming bu ham. Buni tutdi. 10 ming bu. 10 ming so'm. Aloqa uchun telefon nomerimiz. Bitta nomer bo'lsa. Bitta. 91lik. Aha. 324 0676. Mayli, akalar bozorlarni boshlang. Hurmatli obunachilar, navbatdagi tovarlarimiz, dvoykalarimiz bor mana. Tepa past nachos. Nachos aka. Aka, bular necha yoshga tushyapti? 5 yoshga tushyapti, ha, tepa past. Yaxshi, narx qanaqa bular? 25 ming, 24 ming beryapti. Ha. Şey 25 ming, 24 ming so'm. Yaxshi. Sotgani 24 ming so'm qilib beryapti. Aka, telefon nomer qo'yamizmi? Nechilik? Ha, bol kunduz telefon qilasizlar. 94lik 554 1604. Aloqaga chiqavorasizlar. Akam aytishyapti, faqat kunduz telefon qilsin. Kichik kechqurun dam olay deyapti. Mayli aka, bozoringiz bersin. Mayli, ha. Hurmatli obunachilar, har doim betdan o'tib ketaverardim mashinada, shovullab. Bari kelib ketay dedim. Bu taraflarda ham tovarlar ko'p. Shu bu oyda Qo'qon yo'lini tarafidan kirishida albatta joy mana bu tarafdan kirib kelinadi bozorga. Bulog'i Stanka bozori. O'sha biz 40 yo'li bilan kelyapmiz, 40 deyiladi. O'sha tarafdan Qo'qon bo'yida bozor, o'sha bo'yida yo'lidan kirish tarafi. Shu yerda endi tovarlar chiroyli. O'g'il bolalarniki makabi? Necha yoshga tushyapti? Lekin sinf 3 sinfga tushadi, ha? Narxi nech bo'ladi? 30 ming so'm. Bunisichi? Bu ham 30 ming so'm. Bunisichi? Bunisi 43 ming so'm. Aka, telefon nomer? 90lik 151 14 83. Aloqaga chiqavorasizlar. Besuchu zakash besrang chiqaraman deyman. Mayli aka, bozoringiz bersin. Ha. Shempirlar qancha donaga? 55 ming? 50 ming. Bu kichkinachi? Kichkina. Nech pul? Bir qarichu. Ammo hozir mana katta razmerman. Bu ancha katta ekan. Ha, bu ancha katta. Buni 55 ming deyapsiz. 55 ming. Ha. 8 yoshlarim, mana 8 yoshlik bola bo'lsam. Ha, so'ra ekan. Necha yoshda endi? Necha yosh bolalarga tushyapti? Shu 5-6 yosh, 8 yoshgacha. Bu 5-6 ga to'g'ri kelami ekan? To'g'ri kelmaydi. Cho'ziladi-da, va o'zi kichik. Ha. 2-sinf 3-sinfga to'g'ri keladi. Ha, yaxshi, zo'r. 3-sinf. Menmi? Butun xalqqa olyapman. Bo'lmasa, boshqa oblastlarga ham dastavka qilib beraverasizlarmi?
Optim olaman deganlar. Hozir dona narxi aytyapsizmi, pachka narxi? 38. Pachka narxi aytinglar menga. Mana bu 55 ming. Pachka narxi. Aha. Buni 48. Mana 45 ming. Bular 35. Mana ular. Bu ham 35 ming. Mana ham 35. Telefon nomer. Pachkada nechta? Aloqa uchun telefon nomeringiz nechta? Nima? Pachkada nechta? Pachkada 4 ta bo'ladi. 2 ta katta, 2 ta kichik. Yo'qmi? Aha. Bular chi? Hozi. Tekana bu. 91lik. 91lik. 29. Aha. 03 27. Aloqaga chiqarasizlar. Qancha zakat sizlarga yetkazib beriladi? Mayli bo'lsin. Siz soz turasiz. Do'stim. Mana musiz, musiz. Qandaysiz? Qalas, chechamas, bo'lyapti, mola bitta video. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, havorlar. Yudek olib qo'yganda ketib qol. Qanchadan sotdi buni? 70 ming. Ektalik rasmiy. 70 ming so'm. Qaysi xabar? Sonboyus. Rubkaga kirib qoldi-ku. Mana navbatdagi tovarlarimiz. Dvoykalarimiz bor. Nachosmi aka bular? Necha yoshga tushyapti bular? 4 yosh, 5 yoshga tushyapti. 4 yosh, 5 yoshga tushyapti, ha? Bunaqa qistiraman hammi? Ha, chop turaman. Endi imkon darajada chiqarish harakat qilyapmiz mana. Mashina o'tib turar tabeda yo'lni qirqog'i. Jicha qiyin. Yo'lga chiqib olsak bo'lmaydi. Qarsillatib urib ketsak keyin bizga bo'lmaydi. Aka, narxi qanchadan bular? 25 ming aka. 25 ming so'mdan, ha, bitta narx, ha? Aloqa uchun telefon nomer. Nomeringiz? 91lik. Aha. 147 14. Aha. Aha. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin.